Markaziy Osiyo yoshlar forumi va Markaziy Osiyo yoshlarining kun tartibi 2030 dasturini ishlab chiqish bo'yicha BMT huzuridagi ishchi guruhining birinchi yig'ilishida yoshlar huquqlarini himoya qilish imkoniyatlari va mexanizmlari haqida tajriba, bilim almashish, ekstremizmga qarshi kurashish bo'yicha mintaqaviy dasturni e'lon qilish va 2030 yilgacha mintaqaviy strategiyani muhokama qilish kabi masalalar alohida o'rin egalladi. Bu kabi nufuzli anjumanda pokistonlik yoshlar nomidan ishtirok etib turganimizdan mamnunmiz. Biz kengash yig'ilishida o'z takliflarimiz bilan qatnashyapmiz. Asosiy taklifimiz O'zbekiston va Pokiston yoshlari o'rtasida ta'lim, fan va madaniyat sohalarida hamkorlikdagi loyihalarni yo'lga qo'yish, mutaxassislar tayyorlashda tajriba almashishdan iborat. Anjuman yoshlar masalalari bilan hamkorlikda shug'ullanish uchun kelgusi rejalarni belgilab berishi bilan ahamiyatli nazarimizda. Forumning navbatdagi yo'nalishi Janubiy Koreya va Markaziy Osiyo yosh liderlari forumi. Birinchi O'zbekiston-Koreya yoshlari forumi bo'lib, unda kelajakni birgalikda quramiz mavzusida muhokamalar bo'lib o'tdi. Kunning ikinchi qismida esa IT sohasida muvaffaqiyatli startap boshlash sirlari, shuningdek Janubiy Koreya va Markaziy Osiyo yosh liderlari forumi, birinchi O'zbekiston-Koreya yoshlari forumi doirasida muhokamalar olib borildi. Shuni aniq ayta olamanki, o'zbek yoshlari ham IT sohasida dunyoning manaman degan yoshlari bilan tenglasha olish darajasiga ega. Bugungi muloqotlarimiz esa ushbu tajribalarimizni yanada orttirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Jarayonlar Yoshlar kuni bayrami hamda Butunjahon yoshlar festivalining yopilish marosimi tantanasi orqali yakun topadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.